bugun juda muhim mavzuni tushuntiraman pensionerlarga. Ortiqcha to'langan pensiya pullarini qaytaring degan talablar kelishni boshlasa, kim haqiqatan ham pulni qaytarishi kerak, kim esa xavotirga tushmasligi mumkin. Bu masala faqat bugun talab xati olgan odamlarga emas, har bir pensionerga, pensionerning farzandlariga, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchilarga, nogironlik pensiyasi oluvchilarga, ijtimoiy nafaqa oluvchilarga ham tegishli. Chunki bitta noto'g'ri ma'lumot, bitta vaqtida topshirilmagan hujjat yoki bitta tushunmovchilik sababli odamdan bir necha million so'm qaytarish so'ralishi mumkin. Men bu videoda masalani oddiy tilda, lekin mutaxassis sifatida batafsil tushuntiraman. Oldin qanday edi? Hozir nima o'zgardi? Qaysi holatda talab qonuniy bo'lishi mumkin? Qaysi holatda pensioner pulni qaytarmaslik uchun e'tiroz bildirishga haqli? Qanday hujjatlar kerak? Qayerga murojaat qilish kerak? Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki eng muhim nozik jihatlar aynan o'rtada va oxirida bo'ladi. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling va videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumot ko'pchilikka vaqtida yetib borsa, odamlar ortiqcha sarson bo'lmaydi. Avvalo, pensioner pulni qaytaradi degan gap hammani qo'rqitib yubormasligi kerak. Har bir talab xati avtomatik ravishda siz aybdorsiz. Pulni qaytarishingiz shart degan emas. Pensiya tizimida ortiqcha to'lov degan tushuncha bor. Yani davlat pensiya yoki nafaqani ma'lum bir asos bilan hisoblab to'laydi. Keyin ma'lumotlar tekshirilganda biror asos yo'q bo'lib qolgan. Hujjat noto'g'ri bo'lgan, o'zgarish vaqtida bildirilmagan yoki hisob kitobda xatolik bo'lgan bo'lsa, ortiqcha to'langan summa aniqlanishi mumkin. Oldin bunday holatlar ko'proq qog'oz hujjatlar orqali aniqlanardi. Pensioner pensiya jamg'armasiga borardi. Ma'lumotnoma olib kelardi. Ish staji, ish haqi, oila tarkibi, o'qish joyi, nogironlik muddati kabi hujjatlar qo'lda tekshirilardi. Agar xatolik bo'lsa, ba'zan yillar davomida bilinmay qolardi. Hozir esa vaziyat o'zgargan. Ko'plab ma'lumotlar elektron bazalar orqali solishtirilmoqda. Ishga kirgan, kirmaganlik, ish haqi, talabalik holati, nikoh, vafot, nogironlik muddati, doimiy yashash joyi, boshqa to'lovlar. Hatto ayrim hollarda xorijga chiqish va boshqa ma'lumotlar ham tizimlararo tekshiriladi. Shu sababli bugun ko'p odamlar shunday vaziyatga tushmoqda, yillar davomida pensiya yoki nafaqa olgan, hammasi to'g'ri deb o'ylagan. Keyin birdaniga unga xat keladi yoki telefon qilishadi. Sizga falon davrda ortiqcha to'lov bo'lgan, falon so'mni qaytarishingiz kerak. Bu yerda eng katta xato shuki, ayrimlar qo'rqib darrov qarz olib to'lab yuboradi. Ayrimlar esa men hech narsa qaytarmayman deb butunlay e'tiborsiz qoldiradi. Ikkalasi ham noto'g'ri. To'g'ri yo'l talabning asosini ko'rish, hisob kitobni tekshirish, hujjatlar bilan solishtirish va faqat shundan keyin qaror qilish. Oldin pensiya tayinlashda eng asosiy yuk pensionerning o'ziga tushardi. Masalan, ish stajini tasdiqlash uchun mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomasi, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnoma olib kelinardi. Agar hujjatda xato bo'lsa, masalan, familiyada bitta harf boshqacha yozilgan bo'lsa, uni ham alohida tasdiqlash kerak bo'lardi. Lekin bu jarayonda tizimlar unchalik bog'lanmagan edi. Shuning uchun biror odam ishlay boshlaganini yoki talaba o'qishni tugatganini pensiya jamg'armasi darhol bilmasligi mumkin edi. Hozir esa elektron ma'lumot almashinuvi kuchaygani uchun ortiqcha to'lovlar ko'proq aniqlanmoqda. Masalan, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan farzand kunduzgi ta'limda o'qishi shart bo'lgan davr bo'lishi mumkin. Agar u o'qishni tashlagan bo'lsa yoki sirtqi ta'limga o'tgan bo'lsa, lekin bu haqida vaqtida xabar berilmagan bo'lsa, keyinchalik tizim buni aniqlab ortiqcha to'lov deb chiqarishi mumkin. Yoki nogironlik pensiyasi nogironlik muddati tugaganidan keyin qayta ko'rikdan o'tish sharti bilan to'lanadi. Agar muddat tugab qayta tasdiqlanmagan bo'lsa, lekin to'lov davom etgan bo'lsa, keyin talab paydo bo'ladi. Yana bitta muhim o'zgarish, endi men bilmaganman degan gap har doim ham himoya bo'lavermaydi. Agar qonun bo'yicha pensioner o'z holatidagi o'zgarish haqida ma'lum muddatda xabar berish kerak bo'lsa, masalan, ishga kirgan, o'qishni tugatgan, boshqa to'lov ola boshlagan, yashash joyi yoki oilaviy holati o'zgargan bo'lsa, bu majburiyat bajarilmagan deb topilishi mumkin. Lekin shu bilan birga, agar ortiqcha to'lov faqat idora xatosi sababli yuzaga kelgan bo'lsa, pensioner hech qanday yolg'on ma'lumot bermagan va hech narsani yashirmagan bo'lsa, bu holatda pulni undirish masalasi ancha bahsli bo'ladi. Shuning uchun har bir ish alohida ko'riladi. Birinchi navbatda boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchilar ehtiyot bo'lishi kerak. Ayniqsa farzand umrindagi yoshdan oshgan bo'lsa va
pensiya uning kunduzgi ta'limda o'qish asosida to'lanayotgan bo'lsa, misol keltiraman. Bir oilada ota vafot etgan, farzand 19 yoshda. Universitetning kunduzgi bo'limida o'qiydi va o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladi. 2023 yil sentyabrda u o'qishni tashlab ishlashga kiradi. Lekin pensiya jamg'armasiga xabar bermaydi. Pensiyani 10 oy to'lanadi. Agar oyiga 900 ming so'mdan to'langan bo'lsa, 10 oyda 900 million so'm ortiqcha to'lov chiqishi mumkin. Bu holatda talabning qonuniy bo'lish ehtimoli yuqori, chunki pensiya olish asosi yo'qolgan. Ikkinchi toifa nogironlik pensiyasi yoki nafaqasi oluvchilar. Nogironlik muddatsiz bo'lishi mumkin, ma'lum muddatga berilgan bo'lishi mumkin. Agar ma'lum muddatga berilgan bo'lsa, qayta ko'rikdan o'tish juda muhim. Masalan, odamga 2 guruh nogironlik 1 yilga berilgan, muddat 1 iyunda tugagan. U qayta tibbiy ijtimoiy ekspertizadan o'tmagan, lekin to'lovlar iyul, avgust, sentyabr oylarida ham tushgan. Keyin tekshiruvda 3 o'rtacha to'lov aniqlanadi. Agar oyiga 1 million 200 ming so'mdan bo'lsa, 3 million 600 ming so'm qaytarish talab chiqishi mumkin. Lekin agar odam vaqtida hujjat topshirgan, komissiya kechiktirgan, tizimda uzilish bo'lgan bo'lsa, bu yerda pensionerning aybi bor yo'qligi alohida tekshirilishi kerak. Uchinchi toifa ishlash, daromad olish yoki boshqa to'lovlar bilan bog'liq cheklovlari bo'lgan nafaqa oluvchilar. Hamma pensiyalar ishga kirsa to'xtaydi degani noto'g'ri. Yoshga doir pensiya oladigan ko'p odamlar ishlashi mumkin. Lekin ayrim ijtimoiy nafaqalar, kompensatsiyalar yoki qo'shimcha to'lovlar daromad, oilaviy holat. Parvarishlash majburiyati bandlik holatiga bog'liq bo'lishi mumkin. Masalan, parvarishlash nafaqasi olayotgan shaxs rasmiy ishga kirsa, u nafaqani olish huquqiga ta'sir qilishi mumkin. Yoki kam ta'minlangan oila sifatida yordam olayotgan oila daromadini yashirgan bo'lsa, keyin ortiqcha to'lov aniqlanishi mumkin. 4-chi toifa hujjatlarda noto'g'ri ma'lumot berganlar. Bu eng xavfli holat. Masalan, ish stajini oshirib ko'rsatish, soxta ma'lumotnoma berish, arxiv hujjatini qalbakilashtirish, vafot etgan odam nomidan pensiya olish. Boshqa shaxsning plastik kartasidan foydalanib pul yechish kabi holatlar faqat pulni qaytarish masalasi bilan tugamasligi ham mumkin. Bu yerda ma'muriy yoki jinoyat huquqiy oqibatlar ham paydo bo'lishi ehtimoli bor. Shuning uchun men doim aytaman, pensiya masalasida tanish orqali qildirib beraman, staj qo'shib beraman, hujjatni to'g'rilab beraman degan odamlar eng katta xavf manbai. Agar siz yoshga doir pensiya olsangiz, pensiyangiz qonuniy tayinlangan bo'lsa, ish stajingiz, yoshingiz, hujjatlaringiz to'g'ri bo'lsa, yashash holatingizda pensiya huquqiga ta'sir qiladigan o'zgarish bo'lmagan bo'lsa, faqat hammani tekshirishyapti degan gap bilan qo'rqib yurishingiz shart emas. Tekshiruv bo'lishi mumkin, lekin tekshiruv avtomatik qarz degani emas. Agar sizga pensiya miqdori oshgan bo'lsa, masalan, indeksatsiya qilingan, minimal miqdor oshirilgan, ustama qo'shilgan bo'lsa, bu ham ortiqcha to'lov degani emas. Ko'p pensionerlar nega o'tgan oy 1 million 800 ming oldim, bu oy 2 million bo'ldi, keyin qaytarasan deyishmaydimi deb so'rashadi. Agar oshirish davlat qarori, qayta hisoblash yoki qonuniy ustama asosida bo'lsa, bu sizning qarzingiz emas. Faqat hisob-kitob varaqasini yoki pensiya jamg'armasidan izoni olib qo'yish foydali. Agar ortiqcha to'lov pensiya jamg'armasining o'z hisoblash xatosi bilan yuzaga kelgan bo'lsa va siz noto'g'ri ma'lumot bermagan bo'lsangiz, hech narsani yashirmagan bo'lsangiz, bu holatda darrov men to'lashim shart deb o'ylamang. Masalan, siz barcha hujjatlarni topshirdingiz, ular o'zlari pensiyani noto'g'ri hisoblab 2 yil davomida oyiga 20 ming so'm ko'proq to'lab kelishdi. Keyin 2 million 400 ming so'm qaytaring deyishdi. Bu yerda savol tug'iladi. Xato kimniki? Siz buni bilishingiz kerak edimi? Sizdan qanday tushuntirish olingan? Talab qaysi huquqiy asos bilan qo'yilmoqda? Bunday vaziyatda yozma e'tiroz berish kerak. Birinchi misol, opa 6 yoshga to'lib pensiyaga chiqqan. Mehnat daftarchasida 28 yil staj bor. Pensiya tayinlangandan 3 yil o'tib, arxivdan bir davr bo'yicha ish staji noto'g'ri tasdiqlangani aniqlangan. Agar u davr haqiqatan mavjud bo'lmasa, pensiya miqdori kamayishi mumkin. Lekin 3 yil davomida ortiqcha to'langan pulni qaytarish masalasida albatta tekshiruv kerak. Opa soxta hujjat berganmi yoki arxivning o'zi noto'g'ri ma'lumot berganmi? Agar pensioner oddiy arxiv ma'lumotnomasini olib kelgan, uni qalbakilashtirmagan bo'lsa, butun aybni pensionerga yuklash har doim ham adolatli bo'lmaydi. Ikkinchi misol, talaba o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladi. U kunduzgi bo'limdan sirtqiga o'tgan.
Pensiya esa yana 8 oy tushgan. Oyiga 770 ming so'mdan 6 million so'm bo'ladi. Bu holatda talaba yoki uning onasi o'zgarish haqida xabar berish kerak bo'lgan bo'lishi mumkin. Agar xabar berilmagan bo'lsa, qaytarish talabi asosli chiqadi. Lekin agar universitet pensiya jamg'armasiga elektron ma'lumotni noto'g'ri yuborgan, talaba esa xabar berganini tasdiqlovchi ariza nusxasiga ega bo'lsa, masala boshqacha hal bo'ladi. Uchinchi misol, buva vafot etgan. Lekin uning kartasiga pensiya yana 2 oy tushgan. Oila a'zolari pulni yechib ishlatgan. Bu juda nozik holat. Odam vafot etgandan keyin pensiya olish huquqi to'xtaydi. Agar vafotdan keyingi davr uchun pul tushgan bo'lsa, odatda bu pul qaytarilishi talab qilinadi. Shuning uchun yaqinlaringizdan biri pensiya olsa va vafot etsa, bank kartasidagi mablag', oxirgi oy pensiyasi, dafn puli va boshqa to'lovlar masalasini albatta rasmiy tartibda aniqlashtiring. Karta o'zimizniki, pul tushibdi, ishlataveramiz degan yondashuv keyin katta muammo keltiradi. 4-misol, ayol bolalikdan nogiron farzandini parvarish qilgani uchun ma'lum to'lov oladi. Keyin rasmiy ishga kiradi. Lekin to'lov davom etadi. Oradan 1 yil o'tib 2 million so'm ortiqcha to'lov deb chiqadi. Bu yerda birinchi tekshiriladigan narsa bu to'lovning shartlari nima edi? Ishga kirish uni to'xtatish kerakmidi? Ishga kirgani haqida tizimda ma'lumot bormidi? Ayolga oldindan yozma ogohlantirish berilganmidi? Chunki hamma to'lovlarda qoidalar bir xil emas. Ayrim qo'shimcha to'lovlarda bandlik muhim, ayrimlarida esa muhim bo'lmasligi mumkin. Eng birinchi nozik jihat, talab og'zaki bo'lsa, siz yozma asos so'rashingiz kerak. Telefon qilishdi, falon pulni qaytaring deyishdi degan holatda darrov to'lov qilmang. Telefon orqali aytilgan gapda hisob-kitob ham, huquqiy asos ham, davr ham aniq bo'lmaydi. Siz muloyim tarzda iltimos menga yozma talabnoma. Ortiqcha to'lov hisob-kitobi va qaysi norma asosida undirilayotganini bering deyishingiz kerak. Ikkinchi nozik jihat, davom muddati va undirish tartibi. Har qanday eski to'lovni istalgan vaqtda kelib talab qilish mumkinmi? Bu savolga javob holatga bog'liq. Agar soxta hujjat, qasddan yashirish, firibgarlik bo'lsa, masala bir boshqacha. Agar idoraning oddiy hisob xatosi bo'lsa, boshqacha. Shuning uchun talab qaysi davr uchun qo'yilayotgani albatta tekshiring. Masalan, 2012 yildan 2024 yilgacha deb yozilgan bo'lsa, nega aynan shu davr, qanday aniqlangan, qaysi oyda qancha ortiqcha to'langan deb so'rashga haqlisiz. 3-nozik jihat, pensiyadan ushlab qolish. Ba'zan pensionerga endi pensiyangizdan har oy ushlab qolamiz deyshadi. Bunda ham tartib bor. Odatda ushlab qolish uchun pensionerning roziligi, tegishli qaror yoki sud hujjati kerak bo'lishi mumkin. Miqdor ham cheksiz bo'lmaydi. Pensionerni umuman yashash uchun pulsiz qoldirish mumkin emas. Agar sizning pensiyangizdan birdaniga katta summa ushlab qolinsa, buning asosini yozma so'rang. 4-nozik jihat, xato faqat pensionerda emas, idorada ham bo'lishi mumkin. Men amaliyotda ko'p ko'raman. Odam hamma hujjatni topshirgan, ariza bergan, lekin tizimda qayd etilmagan. Yoki hujjat qabul qilingan, lekin boshqa bo'limga yuborilmagan. Yoki familiya, JSSHIR, tug'ilgan sana xato kiritilgan. Keyin pensioner aybdor bo'lib qoladi. Shuning uchun har bir arizaning nusxasini, qabul qilingan sanasini, kirim raqamini saqlash juda muhim. 5-nozik jihat, karta va bank masalasi. Pensiya plastik kartaga tushganda odamlar pul tushdimi? Demak, meniki deb o'ylaydi. Lekin har doim ham shunday emas. Agar pul noto'g'ri tushgan bo'lsa, bank kartasiga tushgani uni qonuniy mulk qilib qo'ymaydi. Ayniqsa vafot etgan, shaxs nomiga tushgan, huquq tugagan davr uchun tushgan yoki boshqa odamga adashib o'tkazgan pul bo'lsa, keyin qaytarish masalasi paydo bo'ladi. Agar sizga talab kelgan bo'lsa, birinchi qadam vahimaga tushmang va darrov pul to'lamang. Talab qog'ozini oxirigacha o'qing. Unda kim talab qilyapti, qancha summa, qaysi davr, nima sabab, qaysi hujjat yoki qaror asosida ekanini aniqlang. Agar bu ma'lumotlar yo'q bo'lsa, talabni to'liq deb bo'lmaydi. Ikkinchi qadam, pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga yozma ariza bering. Arizada shunday mazmunda yozing: menga nisbatan falon summa ortiqcha to'lov deb ko'rsatilgan. Ushbu summaning oyma-oy hisob-kitobini, ortiqcha to'lov yuzaga kelgan sababni, huquqiy asosni, tegishli qaror nusxasini va undirish tartibi bo'yicha ma'lumot berishingizni so'rayman. Arizani 2 nusxada tayyorlang. Bitta nusxasini topshirasiz, ikkinchisiga qabul qilingan sana va raqam qo'ydirib olasiz. 3-qadam, o'z hujjatlaringizni yig'ing. Yoshga doir pensiya bo'lsa, pasport yoki ID karta, mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomalari, ish haqi ma'lumotnomalari, pensiya tayinlanganligi haqidagi hujjatlar.
qayta hisoblash bo'yicha xatlar kerak bo'lishi mumkin. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi bo'lsa, vafot guvohnomasi, tug'ilganlik guvohnomasi, o'qish joyidan kunduzgi ta'limda o'qigan davrini ko'rsatuvchi ma'lumotnoma, akademik ta'til. O'qishdan chetlatish yoki ko'chirish bo'yicha buyruqlar kerak bo'ladi. Nogironlik bo'yicha esa tibbiy ijtimoiy ekspertiza xulosalari, nogironlik belgilangan sanalar, qayta ko'rikka yuborilgan hujjatlar. Poliklinika ma'lumotlari kerak bo'ladi. 4-qadam hisob-kitobni tekshiring. Masalan, sizga 7 million 200 ming so'm qaytaring deyishdi. Siz so'rashingiz kerak, bu qaysi oylar uchun? Har oy qancha ortiqcha to'langan? O'sha oyda aslida qancha olishim kerak edi? Qancha olganman? Farq qanday chiqqan? Ba'zan umumiy summa noto'g'ri hisoblanadi. Ba'zan davr noto'g'ri olinadi. Ba'zan bir oy 2 marta qo'shilib ketadi. Ba'zan qaytarilgan summa hisobga olinmaydi. 5-qadam, agar rozi bo'lmasangiz, yozma e'tiroz bering. Men ushbu talabga rozi emasman, chunki men noto'g'ri ma'lumot bermaganman. O'zgarish haqida falon sanada xabar berganman. Hujjat nusxasi ilova qilinadi. Ortiqcha to'lov idoraning xatosi natijasida yuzaga kelgan deb hisoblayman kabi aniq yozing. Hissiyot bilan emas, hujjat bilan gapiring. Men kambag'alman, to'lay olmayman degan gap alohida ijtimoiy holat sifatida muhim bo'lishi mumkin, lekin talabning qonuniy yoki noqonuniyligini hal qiladigan asos hujjatlardir. 6-qadam, agar talab asosli bo'lsa, lekin birdan to'lashga imkoningiz bo'lmasa, bo'lib to'lashni so'rang. Buning uchun ariza yozing, daromadingiz, oilaviy holatingiz, dori-darmon xarajatlari, qaramog'ingizdagi shaxslar haqida ma'lumot qo'shing. Maqsad shuki, siz vaziyatdan qochmayapsiz, lekin to'lov tartibini yashash sharoitingizga moslashtirishni so'rayapsiz. 7-qadam, suddan qo'rqmang, lekin beparvo ham bo'lmang. Agar masala sudga chiqsa, albatta javob yozing. Hujjatlaringizni taqdim eting. Hisob-kitobga e'tiroz bildiring. Sudga bormasangiz, masala sizsiz ko'rilib ketishi mumkin. Keyin ijro hujjati chiqadi. Pensiyadan ushlash, bank hisoblariga cheklov kabi noqulayliklar bo'lishi mumkin. Shuning uchun sud qog'ozi kelsa, uni javobsiz qoldirmang. 8-qadam, har qanday o'zgarishni vaqtida bildiring. O'qishni tugatdingizmi, sirtqiga o'tdingizmi, ishga kirdingizmi, nogironlik muddati tugadimi, yashash joyi o'zgardimi? Pensioner vafot etdimi? Boshqa davlatga doimiy ketish holati bormi? Bularning hammasi bo'yicha mas'ul idoraga yozma xabar bering. Og'zaki aytish yetarli emas. Telefon orqali aytib qo'ygandim, keyin isbot bo'lmaydi. Ariza qabul qilingan sana kirim raqami bo'lsin. Birinchi xato, qo'rqib talabni tekshirmasdan to'lab yuborish. Keyin pulni qaytarib olish juda qiyin bo'lishi mumkin. To'lov qilishdan oldin hisob-kitobni tekshirish shart. Ikkinchi xato, menga hech narsa qila olmaydi deb xatlarni ochmaslik. Agar talab qonuniy bo'lsa, vaqtida murojaat qilmasangiz, jarima, sud xarajati, ijro xarajati kabi qo'shimcha muammolar paydo bo'lishi mumkin. 3-xato, hujjatlarni saqlamaslik. Pensiya masalasida 5 yil oldingi bitta ariza bugun sizni millionlab so'mdan asrab qolishi mumkin. Shuning uchun barcha ma'lumotnoma, ariza nusxasi, SMS, bank ko'chirmasi, o'qish joyidan xatlarni alohida papkada saqlang. 4-xato, boshqa odamning kartasidan foydalanish. Ayniqsa yoshi katta pensionerning kartasi farzandlarda bo'lsa, ehtiyot bo'lish kerak. Pensioner vafot etgandan keyin kartadan pul yechish katta muammo keltiradi. Bunday holatda avvalo tegishli idoralarga xabar berish, daf puli va meros masalasini qonuniy tartibda rasmiylashtirish kerak. 5-xato, hamma shunday qilyapti deb qoidani buzish. Masalan, talaba o'qishni tashlaganini aytmang. Pensiya olishda davom etsa, boshqalar ham olyapti degan gap yordam bermaydi. Tizim ertami kechmi ma'lumotlarni solishtiradi va summa yig'ilib ketadi. Bugungi mavzuning asosiy mazmuni shuki, pensionerlarga yoki nafaqa oluvchilarga pulni qaytarish talabi kelishi mumkin, lekin har bir talabni tekshirish kerak. Agar siz noto'g'ri ma'lumot bergan bo'lsangiz, huquq tugaganini yashirgan bo'lsangiz yoki vafot etgan shaxs nomidan pul olingan bo'lsa, pulni qaytarish talabi asosli bo'lishi mumkin. Agar xato idora tomonidan bo'lgan, siz esa hamma hujjatni to'g'ri bergan bo'lsangiz, darrov aybni bo'yningizga olmang. Yozma izoh, hisob-kitob va huquqiy asos talab qiling. Men sizga tavsiya qilaman, pensiya va nafaqa bo'yicha har bir o'zgarishni yozma bildiring. Hujjatlarni saqlang, telefon orqali aytilgan talabga emas, rasmiy qog'ozga qarab ish tuting. Agar talab kelsa, avval hisob-kitobni oling, keyin hujjatlaringizni solishtiring. Rozi bo'lmasangiz e'tiroz yozing. Kerak bo'lsa, yuqori tashkilotga yoki sudga murojaat qiling.
Sizda ham shunday talab xati kelganmi? Qancha summa so'rashdi va sabab sifatida nimani ko'rsatishdi? Izohlarda yozing. Men keyingi videolarda eng ko'p uchrayotgan holatlarni alohida tahlil qilib beraman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni pensioner ota-onangizga, qarindoshlaringizga, talaba farzandi bo'lgan oilalarga yuboring. Chunki bu ma'lumot vaqtida yetib borsa, ko'pchilik katta moliyaviy xatodan saqlanib qoladi.